Assalomu alaykum, Hazorasp Avtopritsepning obunachilari. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana biza Buxoroga ko'chib kelganmiz. Taklif berishdi. Shu yerga olib ketishimizga oson. Shu yerga kelganiga Buxoroga joylashib oldik. 1-2 oy syomkamizni to'xtatib turganimiz sabab bu yerga qurilish ishlari bo'ldi. Ustaxonamizni taxlab oldik. Manzilimizni aytadigan bo'lsak, manzilimiz Buxoro viloyati Galloqsiyo shaharchasi 22-sovxoz поворот ida mana metan bor, metanning yonida joylashdik. Ro'paramizda mana Lassa shira do'koni bor. Yana telefon qilsa, lokatsiya tashlab beramiz. Har xil pritsepimiz sotuvda bor. Bitta мостик, ikkita мостик, тент li varianti, без тент, har xil turda pritsepimiz bor. Murojaat uchun nomerlarimiz mana 99 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangizlar, chiroyli qilib bunisini qilib beramiz. Осиковка variant, konteynerning tom qismi 2-2lik listlardan ham yasayapmiz. Taglari pol varianti ham bor, list varianti ham. Mana Tiko Matezlarga kichkinaroq размер kerak deganlarga kichkina размер lardan ham 120, 180 размер i тент li variantini ham, без тент variantini ham tayyorlab qo'yganmiz. 2 metrga 130, 130ga 230, 140ga 240, 1,5ga 2,5, har xil размер da pritseplarimiz bor. Mol, qo'y tashish uchun taglari pol, qo'llari ham 3,5 santimetr qalin qo'ldan ham yasab qo'yganmiz. Mana qo'lim qalinligi 3,5 santimetr, katta 4-5 ta buqar yuklasa bemalol ko'tarib, tagini qalqaslari ham baquvvat yasalgan. Буровой trubalardan taglari, qalqaslari ham baquvvat буровой truba. 13, 14, 15 balonlar qo'yib beryapmiz. Kimga qanaqa stilda pritsep kerak bo'ladigan bo'lsa, bor, topib beramiz sotuvda. Shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz, xudo xohlasa, chiroyli qilib elektromontaj паркоп larni ustanikiga qilib, bonuslarni qilib beramiz. Shu obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turib tursangiz, bir kanalimizning keng tarqalishiga hissangiz qo'shgan bo'lsa, e'tiboringiz katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.